Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizlar kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda 600 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 250 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Ixchamgina bir qavatli imorat qurilgan. Xonalari soni 5 ta va 2 ta sanuzeli bor. Hovlidagi hojatxona bilan 3 ta sanuzel. Demak, bir qavatli imorat qurilgan, yer uchastkasining kattaroq qismi hovli uchun ajratilgan. Fasad qismi shunaqa chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan uy-joy. O'ng taraf va chap tarafda yashil hudud uchun ajratilgan joylari bor va palifli tashalgan. Darvoza xonadan navesi tegida ikkita katta mashina sig'adiganlik joyi bor va navesi davomida tapchan uchun mo'ljallangan joy ajratilgan. Hozir video davomida to'liqroq ma'lumot berib o'taman. Bu joylarni ham ko'rsatib beramiz. Demak, oshxonadan tapcha o'rnatilgan joyga chiqish uchun oyna romli o'rnatilgan. Hovliga kirish uchun alohida darvoza va alohida eshigi bor. Eshik orqali hovliga kirganimizda o'ng tarafda hovli qismi uchun hojatxona joylashgan. Hojatxonaning orqa tarafida yana joy ajratilgan, navesi tegida yozgi oshxona uchun mo'ljallangan joyi bor. Bu oldi hovlini ko'rinishi va oldi hovlidan tashqari yana imoratning orqasida kichikroq orqa hovli joylashgan. Tapcha uchun mo'ljallangan joy navesi tegida 3 ta zina orqali chiqiladi. Demak, paradni vход orqali imoratning ichiga kirib kelamiz. Imoratga kirganimizda chap tarafimizda oshxona, o'ng tarafda zal joylashgan, o'rtada hol. Shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan kattaroq hol joylashgan va bu joyda 4 ta yotoqxona. 4 ta yotoqxonadan bittasi ota-onalar uchun ajratilgan va ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Bu joyda umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Demak, imoratga kirganda o'ng tarafdagi xonaga kiryapmiz. Zal uchun ajratilgan. Chiroyli militsiyankalar qilingan, mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, televizor o'rnatiladigan joyga devorlariga apachentalar ishlatilgan. Shift balandligi 3.5 metrni tashkil qiladi. Hovli tarafga qaragan katta oyna romli o'rnatilgan. Zal razmeri uzunligiga 7 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. İmoratga kirganda chap tarafda oshxona. Oshxonaning razmeri uzunligiga va eniga 5 metrdan, ya'ni 25 kvadrat metr maydonni o'z ichiga olgan kattagina oshxona. Oshxonadan tapcha o'rnatiladigan joyga chiqsa bo'ladigan mana suriladiganlik eshiklar o'rnatilgan. Demak, imoratga kirganimizda chap tarafda oshxona, o'ng tarafda zal bo'ldi. O'rtada aytib o'tganimizdek, hol. Va bu joyni ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona bor. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonani ichida alohida o'zini yuvinish xonasi joylashgan va bu xonada orqa hovliga o'tsa bo'ladi. Orqa hovlini ko'rinishi qo'shni devorlar 3.5 metr tashab imorat ko'tarilgan. Va bu joyda mana eshikning orqasida kotelni joylashgan, dokonturni kotel o'rnatilgan. Demak, issiq suvga va atapleniga ishlagan. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonani ichida joylashgan yuvinish xonasi ko'rinishi. Bu yotoqxonaning razmeri sanuzelni hisobga olganda mana mana shu joyga ko'rsatib turgan joyimiz uzunligiga 5 metr va eniga 3.5 metrni tashkil qiladi. Bo'ldi uchun ajratilgan yotoqxonani ichiga kirib kelamiz. Qolgan 3 ta yotoqxona asosan razmerlari 1.5 ga 3.5.
joyda tepli polni kollektorlari o'rnatilgan. Shu kollektorlar orqali xonalarga havoni haroratini o'zingiz belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Demak, bu joyda yana bitta 5 yil turadigan yotoqxona. Bu joyda umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Va imoratdagi 4-chi yotoqxona, shu eshikning orqasida hozir shaxsiy narsalar bor ekan, shu sababdan bu xonani ko'rsatmadim. Razmeri 5x3.5. Demak, ko'rsatgan joyimiz Qibray tumani, O'ng'qo'rg'on Obod mahallasida joylashgan. 6 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 250 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 5 ta. Bu joyga qiziqqanlarga ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. 38 ta kottejdan bitta mana shu kottej sotuvda. Narxini opisaniga yozib qo'yaman.